Bollar bugün madush sevgan misilar? O'rganib qolganmisizlar? Sog'inganmisizlar? Voy xadomizayu. Unda mana qo'shiq eshitdinglar. O'lim sog'inib ketdim. Sensiz qorong'u qiynalib ketdim. Hali ham chiqmadimi bu? Dili. Hey Dili. Nima qilyapti bitta bu? Hey Dili. Nima qilsam etdi? Bu yomurda turishni yaxshi ko'rardi. Endi suv yo'q. Ye o'rtoq ertaga tug'ilgan kuningmi-da? Tabriklayman. Yo'q, u mendan ketganiga 134 kun bo'ldi. Bugun esa uni to'yi. Hey do'stim, nega siqilyapsiz? Nima aytmayapti o'zi, ha? Baland poshna tufligingiz bormi? Topa. Bo'lsa o'sha tufligini olib chiqing. Yuragimni sug'urib, oyog'ingizni tagiga tashlayman. Boshingiz bilan yanching deb. Boshqasiga tegib ketdi bevafo.